Makiyaj qilishdan oldin har doim yuzimni iliq suv bilan yuvib olaman, chunki uyda ham yuzimga namlantiruvchi surib yuraman. Mana shu namlantiruvchini surib yuraman. И makiyajdan oldin ham, bazadan oldin ishlataman yuzimni namlantirish uchun. И keyin qoshimga Too Faced shunaqa fiksatorini ishlataman. Zo'r turib beradi. 90 ming, lekin puliga arziydi, qizlar. Qoshimizni oldin pastga, keyin tepaga ko'tarib olamiz. Baza bilan shu тоналка ni oldim. Endi ishlatib ko'raman. Но, lekin yuzimga yaxshi yotdi. Nam спонжик bilan тоналка ni yotqizib olamiz yuzimga. Qoshimni tagini ham shunaqa кисточка yordamida ajratib, forma chiqazib olamiz. И qoshimni shunaqa тень bilan bo'yayman. Qizlar, bu rosa zo'r тень. Boshqasini olmanglar, maslahat bermayman. Mana bunaqa to'q bo'lib ketmaydi. И yuzimizga nam спонжик bilan тоналка yotqizib olamiz. Ikkita yonog'imga и burnim ustiga shunaqa highlighter suraman. И to'qroq тень surdim. Тень ga shundoq qilib ozgina qoqib yuborsanglar, zo'r yotadi, to'q bo'lib ketmaydi. И ko'zim bundoq uch tarafiga shunaqa yaltirab turadigan oq тень suraman. Ko'zimni ichini qora qalam bilan bo'yab olaman. Ko'zimni tagini qorasini yopish uchun shunaqa surishga ishib qolibdi. Labimga shu uchalasini suraman. Ikki xil kiko и bitta qalam, ikkita uchini ajratib olib, oralarini to'ldirib chiqaman shunaqa. Chetlarini bo'yab olgandan keyin ichini bo'yaymiz. Birinchi блеск li kiko, keyin матовый kikoni labimga surib olaman. Xuddi shu тушь ni suraman, menga yoqadi. И makiyaj qotiradigan shunaqa spreyni sepdim. Makiyajimga 10 balli sistemadan necha ball berdingiz?